Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda birinchi bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, videolarimiz kengroq tarqalib, boshqalar ham tezkor xabarlardan birinchilardan xabardor bo'lishi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on tumanida Cobalt Kamaz yuk avtomashinasi tirkamasi ostiga kirib ketishi oqibatida 2 kishi vafot etdi. Bu haqda viloyat ichki ishlar bo'limi matbuot xizmati xabar bermoqda. Bildirishcha, joriy yilning 16-dekabr kuni soat 14:05larda Kattaqo'rg'on tumani Omon Gavhar mahallasidan o'tuvchi 4B46 Samarqand Kattaqo'rg'on avtomobil yo'lining 46-kilometrida Cobalt Kamaz yuk avtomashinasi tirkamasiga urilgan. Oqibatda Cobalt mashinasidagi yo'lovchilardan biri voqea joyida, ikkinchisi esa tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan. Mahoratli aktrisa Dilnoza Kubayeva Hordiq gazetasiga bergan intervyusida o'zining shaxsiy hayoti, tuyg'ulari borasidagi savollarga ham aniqlik kiritdi. Birinchi muhabbatingiz kim bo'lgan degan savolga aktrisa shunday javob qaytardi. Birinchi va haqiqiy muhabbatim ham rahmatli turmush o'rtog'im bo'lgan. Chunki nikoh muqaddas rishta. Alloh nikoh orqali juftliklarni bir qilsa, bunda boshqacha hayot bo'ladi. Rahmatli turmush o'rtog'im juda ham xokisor, oddiy va samimiy inson edi. Ayol kishi uchun Allohdan keyingi aziz inson uning eri hisoblanadi. Shuning uchun juft halolimni nihoyatda e'zozladim. So'nggi daqiqalarda ham mendan minnatdor bo'lib, onangga rahmat dedi. Bugun o'g'limning oldida yuzim yorug', vijdonim toza. Uning ko'ziga bemalol qaray olaman. O'limidan oldin shifoxonaga yotgan paytida ham emizikli chaqalog'imni onamga tashlab, kecha-yu kunduz yonida bo'ldim.